Eronda ko'chmas mulk agenti itga kvartira huquqini bergani uchun hibsga olindi. Realtor hibsga olinishiga ijtimoiy tarmoqlarda kelishuvlardan birida olingan video tarqalgani sabab bo'ldi. Kadrlarda er-xotin kvartira hujjatlarini imzolash uchun it bilan birga ofisga kelganini ko'rish mumkin. Mutaxassis kerakli qog'ozlarni tayyorlaganidan so'ng er va xotin hujjatga o'z imzosini qo'yishdi. Bundan keyin esa uy hayvonining panjasini siyohga botirib, varaqqa yopishtirishdi. Keyinchalik ma'lum bo'lishicha shu tarzda er-xotin kvartiraga bo'lgan haq-huquqlarni o'z itiga berishgan. Bunday qaror qabul qilishga er-xotinning merosxo'ri yo'qligi sabab bo'lgan. Mahalliy hokimiyat realtorning harakatlarini noqonuniy deb topdi. U hibsga olingandan keyin esa uning ko'chmas mulk agentligi ham yopildi.